Assalomu alaykum hammaga. Mana bu holda bugungi tayyorlagan jentramiz tayyor bo'ldi. Navoiydan kelishibdi. Nasta olib kelishdim. Mana ustida moylari ham turibdi mashinani. Biz bu mashinaga Ali bu salon qilib berdi. Ali bu rul, Ali bu bak. Olib kelgan mana sideniga mana chexol o'ziga olib kelishgan ekan, trombikli ekan. Yangi yana atlarni ham rombikli qilib qildi. Hop, material ko'prin bo'ldi. Polni salon. Hop, salonga keladigan bo'lsa, hop, mana bu bar qo'yildi. Elektron yurishnoylari hammasi ishlaydi. Hop, tektronikalari ham ishlaydi hammasi. Tektronikalari. Hop, keyin rul qo'ydi. Rulga ham orqa tarafdagi knopkasi. Orqa tarafdagi knopkasiga pas balandni ulab berdi. Chap tarafdan, o'ng tarafdan ham ulab bergan. Xullas, ikkita tarafdan shu qulay boshqarishga. Полный салон Лара Куприн Долла. Салон освещения Лара Куприн Хамас Ох Долла. Ох, кинь. Тот Мишалта. Видеорегистратор Полла. И кинь. Тут Полла. Покус. Покус Сакс Полла. И не мечка. Suda ham ishlaydigan zo'r variantda, xolosa. 30% kim kerak bo'lsa shunaqa ma'lumotlar. Telefon qilinglar, nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Mana 2 kun oldin olib qo'ygan jentramizda xolos tayyor bo'ldi. O'zlarining apshikalari o'ta turibdi. 205 apshikka taqib berdi. Dedi patsetkalari o'zini zavodskoy qoldi aranjmay bo'lib. Hamma funksiyalarini ishlatib berdi. Oyna ufkulchatida bagaj o'chadigan knopkalari ichlari bast bo'ldi. O'zinikidagi zavodskoyga o'xshagan holatda. Mana bu dedi patsetkalari bilan saro aranjmay hammasini bir xil qilib berdi. Hop, sideni ozgina oldin taqtirib ketuvdilar. 205 sideni shunga moslab apshikasini ham taqtirdilar. Hozir xudo xolisi buni idealli bo'lib zo'r tushdi. Deflektorlar, mez deflektorlar qo'yilgan. G class rul 221 soat. Hamma joyi polni akoprintlari bo'lgan. I bunga keystor bar taqtirgan edilar. Xudo xolisi endi buni 205 ga alishtiraman deydilar. O'shanda polni komplekt bo'lib hammasi chiroyli bo'ladi. Ko'pchilik so'raydi, barri zazorlari qanaqa keladi, apshikan zazorlari zazor bo'lib qolmaydi deydi. Mana zazorlarni ko'rishingiz mumkin. Zavatchi qo'yam, menimcha o'zida ozgina tepa tarafida zazor bo'ladi. Jentrali. Mingan odamlar biladi buni. Orqa taraflari ham xuddi xolisi cho'tki tushgan. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'rasizlar, xudo xolisi chiroyli qilib qilib beramiz. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.